amerikada birodarlar o'n yillab muqim yashashadi lekin ishida musofirchilik bor ular namozni qanday o'qiydi masalan yuk mashinasi haydashadi uydan chiqib yetti o'n kungacha musofirlardek uydan uzoqda bo'lib qaytishadi bir shtatdan boshqa shtatga ko'chib shunday qilib besh oltita shtatga ko'chib uch to'rt ming kilometr yo'l yuradi shtatdan shtatga borib uyga qaytishadi ular ish vaqtida musofir hukmida bo'ladimi shu ishda işte, vaqtida namozni qasr qilib o'qiydimi yoki to'liq o'qiydimi deb bismillah vassalotu vassallam rasulillah mana bu holatda garchi o'n kun emas ikki oylab uch oylab yuradigan bo'lsa ham musofir hukmida bo'ladi modomiki bir joyda muqim bo'lib qolmayaptimi bir joyda uzoq muddat qolishlikni niyat qilmayaptimi bu shtatdan u shtatga safar qilib yuribdimi bu odam musofirni hukmida bo'ladi va musofir esa namozini qasr qilib o'qiydi nabiy sallallohu alayhi vasallam aytadilarki olloh o'zini ruxsatlariga amal qilishligini yaxshi ko'radi deydi ya'ni namozni qasr <laughs> qilib o'qishlik bu alloh subhanahu va taoloni ruxsatlaridan ya'ni mana shu ruxsatlariga amal qilgan holatda namozini qasr <laughs> qilib o'qib yuraveradi <laughs> garchi <laughs> ana shu savolda kelgandek yetti kun sakkiz kunlab qolib ketadigan bo'lsa ham vallohu alam